YouTube'da 4000 soat tomosha vaqtiga erishish juda ham oson va bugungi videoda men bunga erishish uchun siz bilishingiz kerak bo'lgan 4 ta usulni o'rgataman. Siz yangi YouTuber bo'lsangiz, bu usullarni qo'llab ko'rib, bir oy ichida 4000 soat tomosha vaqtiga erishishingiz va monetizatsiya yoqishingiz mumkin bo'ladi. Agarda tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Birinchi usul end screendan foydalanish. Bu juda ham oddiy usul. Siz bor yo'q bitta funksiyani yoqib qo'ysangiz, bas. Ajablanarlisi shundaki, ko'plab yangi YouTuberlar hali ham bu usulni sinab ko'rishmayapti. Har gal video joylaganingizda, albatta boshqa videolaringizni yakuniy ekranda joylashtiring. Bu juda ham muhim. Chunki bu orqali obunachilaringiz ketma-ket videolaringizni tomosha qilishlariga erishasiz. Bu orqali tomoshabin bir videongizni ko'radi. Unga sizning videongiz yoqadi. Keyin esa ikkinchi videongizni ham u ko'radi. Hattoki uchinchisini ham ko'rishi mumkin. Bu esa tomosha vaqtini keskin oshiradi va algoritmga sizning kontentingiz odamlar tomonidan yoqimli qabul qilayotganini ko'rsatadi. Bu funksiya end screen deb nomlanadi. End screen funksiyasini yoqish uchun YouTube Studioga kirasiz va content bo'limidan videoni tanlab end screen tugmasini bosasiz. Men doim ikkita video ko'rsatadigan variantni tanlayman. Ulardan biri tomoshabin uchun eng mos deb tanlanadi. Bu degani har doim ularga sizning yangi videongiz yoki algoritmga ko'ra ular uchun eng mos keladigan video taklif etiladi. Bu esa tomoshabinni navbatdagi videongizga o'tishga undaydi. Yana qayta aytaman, bu usul nihoyatda oson, ammo hali ham ko'plab yangi YouTuberlar buni sinab ko'rishmayapti. Lekin ishonchim komilki, bu sizning tomosha vaqtingizni anchagina oshiradi. Ikkinchi usul kommentariyadan foydalanish. Tomoshabinlarni video davomida fikr qoldirishga undashingiz kerak. Albatta bu yerda siz ijodkor bo'lishingiz kerak bo'ladi. Chunki iltimos fikr qoldiring deyish yetarli emas. Bu yerda hammasi tabiiy ko'rinishi kerak. Men buni bir necha usulda amalga oshiraman. Masalan, o'zimning Vegeta kanalimda keyingi video kim haqida bo'lishini obunachilarimdan so'rayman va ular kommentariyada o'z fikrlarini qoldirishadi. Eng yaxshi yozilgan yoki eng ajralib turadigan kommentariyalarni pin qilib qo'yaman va bu usul ham foyda beradi. Men bu ikki usulni aniq bir maqsad bilan qilaman. Birinchidan, qancha ko'p kommentariya qoldirilsa, algoritmga videom reytingi shunchalik yuqori bo'ladi. Bu esa YouTube videomni yana ham ko'proq odamlarga rekomendatsiya qiladi degani. Ikkinchidan, men barcha obunachilarimning kommentariyalariga iloji boricha javob qaytarishga harakat qilaman va like bosib chiqaman. Bu holatda esa ularga bildirishnoma, ya'ni xabar boradi va ular yana mening videomga qaytib kelishlariga bu sababchi bo'ladi. Shu orqali ko'rish vaqti yanada oshadi. Albatta bu uzoq vaqt emas, lekin bu yerda har bir soniya muhim hisoblanadi. Shuning uchun har doim obunachilaringizni kommentariya qoldirishga undang. Siz tadbirkor yoki o'z sohangizning mutaxassisi bo'lsangiz, lekin YouTube kanalingizni rivojlantirishda qiynalayotgan bo'lsangiz, biz sizga yordam berishga tayyormiz. Biz jamoamiz bilan hozirda 10 dan ortiq YouTube kanallarini yuritib kelyapmiz va bu borada sizga ham yordam berishimiz mumkin. Biz sizning kanalingiz uchun bir oylik kontent rejasi tuzamiz, ssenariy yozamiz, videolaringizni montaj qilamiz, dizayn tayyorlaymiz. YouTube uchun to'liq optimizatsiya qilib, videoni YouTube ga joylaymiz. Siz faqat videoga tushib bersangiz bas, qolganini o'zimiz bajaramiz. Agar bizning prodyuserlik xizmatimizga qiziqqan bo'lsangiz, video ostidagi saytga o'tib, anketani to'ldiring. Uchinchi usul timecode funksiyasi. Agar siz bu nima ekanligini bilmasangiz, timecode bu videoni bir nechta bo'limlarga ajratadigan kichik yozuvlar hisoblanadi va ular tomoshabinga qayerda nima borligini ko'rsatadi. Ba'zi YouTuberlar timecodelarni yaxshi ko'radi, boshqalari esa yoqtirmaydi. Men shaxsan timecodelarni juda ham foydali deb bilaman va buning ham o'ziga yarasha sabablari mavjud. Oxirgi marta siz biror video ochib, uni biroz ko'rib, zerikib chiqib ketganligingizni eslang. Bunga ikkita sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Birinchidan, videosini qiziqtirmagan, ikkinchidan, asosiy qiziqarli joyiga yetmasdan chiqib ketgansiz. Mana shunday paytda timecodelar juda foydali bo'ladi. Chunki siz masalan 20 daqiqalik video tayyorlagan bo'lsangiz, tomoshabinlar har bir soniyasidan zavq ola olmaydi. Ba'zi qismlar albatta zerikarli bo'lishi mumkin. Shaxsan o'zim faqatgina 8 daqiqadan ortiq bo'lgan videolarga timecodelar ishlataman. Chunki undan qisqa videolarga timecodelar ishlatish tomosha vaqtini qisqartirib yuborishi mumkin va sizga ham aynan shu maslahatni beraman. Timecodelar bo'lmasa, tomoshabin zerikkan zahoti chiqib ketadi. Ammo agar timecodelar bo'lsa, ular
ular chiqib ketish o'rniga navbatdagi bo'limga o'tishni tanlaydi. Ehtimol ular keyingi bo'limni qiziqarli deb topsa, videoni tomosha qilishda davom etadi. Bu esa sizning tomosha vaqtingizni oshiradi va chiqib ketishlar sonini kamaytiradi. 4-usul playlist. Har bir tomoshabin sizning videongizni ko'rayotganda ekranning o'ng tomonida har xil videolar rekomendatsiya qilinadi. Tomoshabin sizning videongizni ko'rib bo'lganida yoki zerikkanida rekomendatsiyadagi videolarni ko'rib, boshqa kanallarga o'tib ketadi. Bu esa siz uchun yo'qotilgan tomoshabinni anglatadi. Ammo bitta funksiya yordamida sizning boshqa videolaringiz rekomendatsiya qilinishi mumkin. Bu esa tomoshabinning aynan sizning boshqa videolaringizni bosib ko'rish ehtimolini oshiradi. Buning oddiy yo'li video playlist yaratish va videolaringizni u yerga qo'shishdir. YouTube Studio orqali bu juda ham oson amalga oshiriladi. Biroq e'tiborli jihati shundaki, agar kimdir sizning videongizni YouTube bosh sahifasidan ko'rsa yoki rekomendatsiyadan ko'radigan bo'lsa, bu playlist avtomatik u odamga ko'rinmaydi. Ammo bir ajoyib usul bor. Buni life hack desa ham bo'ladi. Siz videongiz opisaniyasiga playlistning ssilkasini qo'shib qo'yasiz. Shunda tomoshabin ssilkani ustiga bosganida video bilan birga playlist ham ochiladi. Tomoshabin sizning boshqa videolaringizni yon panelda ko'radi va ularga o'tish ehtimoli ortadi. Shunday qilib, siz tomoshabinni playlistga o'tkazasiz, hatto u buni bilmasa ham. Albatta, bu usullar sizga bir kechada 4000 soat olib kelmaydi, lekin vaqt o'tishi bilan muntazam video yuklasangiz, bu sizga juda katta yordam beradi. Keyingi videongizni yuklashdan oldin bu 4 narsani bajaring va albatta sizda sezilarli o'zgarishlar bo'ladi. Ushbu usullar orqali siz nafaqat 4000 soat, balki bundan tashqari siz minglab obunachilarga va kelajakda katta daromadga ham erishishingiz mumkin. Shunchaki boshlang va harakatni to'xtatmang. Videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Umid qilamanki, siz foydali narsa o'rgandingiz. Albatta, o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiring. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.